Aziz yurtdoshlar. Mana bugun haftaning 7-kuni, 27 aprel, Xitoy mol bozorindamiz. O'gizchalar, yosh o'gizlar, ulkan o'gizlar, sovun sellar, qochorlar, yosh qochorlar barisini tushirishga harakat etamiz. Videolarimizda xato kamchilik bo'lsa, ilashtirmaysizlar. Obuna va layk bosib qo'yishni unutmanglar. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Qani unda ketdik. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun haftaning 7-kuni, 27 aprel, Xitoy mol bozorindamiz. Bismillah. Assalomu alaykum. Necha so'm ekanda yoshili? 25. Katta kichik o'gizlari. Assalomu alaykum. Necha so'm aytyapsiz? 15 milyon 350 ming so'm pul bo'ldi. 15 milyon 400 deb berilyapti. 50 ming so'm qaytmasan. Necha so'm aytyapsiz o'zingiz? 15,5'da verin dedim ben de. Aytilishi qancha bo'lyapti? Aytılışı 16 aytıldı. 16 olsa biter dedim, sonra gelip soradım. 16 bo'lsa. Ular savdamiz deydi. Qirqlar bor. Assalomu alaykum. Bizdanmi? Necha so'm aytyapsiz? 25. 25. Bozor so'radimi? Bozor emas, u yerdan dedi, mashinada so'rab. Qoladi savdamiz deydi. Bahasi necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 18. Bozor so'radimi? Qanchaga chiqdi? 15,5. Savdosi ketyapti bu yoqda. Ha, 36 bo'lsa 36. 19 oldu. Bunu 17. Ikkovini 36ga savdo 100 bin kaç oldu aytsan? Siz hava diyorum, aytın, xayrına qaytib beraman sizni. To'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi. Assalomu alaykum. Qanchaga ketdi yoshimlar? 36. Ikkovi 36ga. O'ylari bir 40lar chiqadi. Necha so'm bu? 18. Bozor qancha so'radi? 16. Nechaga so'radi? 16. 16. Mal alacaksan yiyeceksin. O'ylari bir 40, bir 45 chiqadi qo'lning. Necha so'm aytyapsiz yoshuli? 20. Bozor so'radimi? Qanchaga chiqdi? 18. Savdongizni bersin. 18 deysizmi? Bozor chiqdimi? Belenti 16 millionga chiqdi. 16ga chiqqan. Yaxshi, savdongizni bersin. Ha, o'jak. Necha so'm aytilyapti ekan? 16,5. 16. 16. Bozor so'radimi? So'radi. Qanchaga chiqdi? 13. Bo'ylari 1 metrday bor. Narxlari necha so'm aka? Yoshuli? 13 deb turibdi. 13. Bozor qancha so'radi? 11 chiqdi. Savdosini. Ha, savdosi ketyapti. Bo'laman. Qancha so'rayapsiz? 13. Qancha aytyapsiz so'zi? 15. Qancha deb aytyapsiz? 13, 13. Bozor so'radimi? Qanchaga chiqdi? So'ramadim. Yaxshi savdonizni bersin. Assalomu alaykum. Qanchaga so'ralyaptir ekan? So'rab turibdi, bermay turibdi. Ber. 94 ga. Aza bersang. Yer. Qancha aytilyaptir ekan o'zi? Qanchaga aytyaptir ekan? 9 million 400. Aytilishi. So'rag'i. Yaxshiroq o'gitchalarimizni. Assalomu alaykum. O'g'il keldi kerak. Bizlar tushirib ber. Bo'ldi, bo'ldi. Qancha so'm ekan bu? Qancha? 10. 10. 3,5 4. 10 million. Ha, o'rin sovg'ani. So'rab turibdi, bermay turibdi. O'zi qancha aytyaptir? O'zim 14 deb. 14. Bozor 97 degan YouTube kanal. Qancha so'm ekan ashulli? 10 11 million aytilyaptir. Bozor so'radimi? Qanchaga chiqdi? 9 ga. 11 aytilyaptir, 9 ga chiqibdi. Assalomu alaykum. Narx qancha ekan? 10 million aytilyaptir. Bozor 8,5 chiqqan. Yaxshi savdongizni bersin. Bahasi qancha ekan ashulli? 13. 13 so'm. Qanchaga chiqdi bozor? 11 ga chiqib turibdi, 11 ga. O'zini ham 11 ga. tushirib. Qani? Chiqsin bozor. Ha. Shu ichida. Na bahasi necha so'm ekan? 8. Bozor so'rayaptirman. Qancha chiqdi? 6,5.